Üyeye gelse, misal üçün 100 kvadrat tunka olib kelgan bo'lsa, hattoki 2 kvadrat otib qolgan bo'lsa ham biz qaytarib olib ketamiz. Üyeye gelse ziyon qilmaydi. İşleyeniga pul to'lashadi. Ben sizi çakırdım. Hop, joyda razmeriga pul to'layman, bitta savolim. Keyingisi, yo'q bo'lmasa siz ketgan materialingizga pul to'layman. Qanaqa hisoblanadi bu kvadrati? Menga yoqqan tarafini aytaymi? Akalarimizdan umuman rasot chiqmas ekan. Yaxshilab qaranglar-da. Umuman shurub, murub, ortiqcha rasot qilishmas ekan. Zora pulingizni tejashar ekan menga. Yana o'zimga qiziqarli savolda, hop, mana shu tunika fondi, kraskasi, garantiyasi qanaqa bo'ladi aka? Kraskasi kamida 20 yilga garantiya berilgan, kamida. Endi vohoga bo'lsa 5000, 10000 razisa qilishi mumkin. Endi patalib 30 mingga cho'rda. To'g'ri. Endi biz mehnatimizga qo'shmaymiz, biz rasotimizga qo'shamiz. Tepaga ham chiqib bitta ko'rsatyapman, sababini tushunib olinglar. Bitta ham osilgan, o'ynagan joyi yo'q. Hamma yo'g'i tekis. Yana bitta juda ahamiyatli ega joyi bor. Bitta ham shurib ko'rinmaydi. Shurib shunaqa darajada bekitiladi, umuman oqtar topolmaysiz. Bismillahirrohmanirrohim. Uyga tunika fon qurish qanchaga tushyapti deb so'raganlar bor edi. Hop. Biz Namanganga yetib keldik. Namanganlik ustakalarimiz chiroyli qilib mana shunaqa tunika fonlar qurishyapti ekan. Tunika fon qanchaga tushyapti va uyga men qurmoqchi bo'lsangiz, nima-nimalar olishim kerak va shu o'zim yugur-yugurga ham yo'q yuguramanmi deganlarga o'zlari ham yo'qni olib kelishar ekan, ham yo'qni o'rnatib berishar ekan, garantiyalari va xohlagan stilingizni o'zingiz tanlar ekansiz, shunga qarab o'zlari qurib berishar ekan. Bu tunika fondan tashqari gipsa gardonlarda ham shu darajada chiroyli qilib, xolasinaqa oddiy bir xil stilda xohlasangiz gulli stillari, xohlagan stilingizda qurib berishar ekan. Shu to'g'risida ma'lumot olganlik kelganmiz. Mana ustakalarimiz ham ishlayaptilar. Xudo xohlasa bizda yangilar shu o'ng tarafda qizil patitsiya tugmachasi bor. Bosib qo'ysangiz birinchilardan ko'rasiz shunaqa yaxshi-yaxshi ma'lumotlarni. Like bosib do'stlaringizga podlistya qilishni unutmanglar. Sizlarni uzoq kuttirmaymiz. Videolarimizni boshladik. Avvalambor assalomu alaykum. Abdulatif yaxshimisiz? Shartamasa, tinchmisiz? Rahmat. Tunika fon qurmoqchi bo'lsa mani birinchi savolim. Bizda endi savol klientlarni hurmat qilgan holatda klientlar tarafini olamiz. Birinchi savolim tunika fon qurmoqchi bo'lsam, men sizga nimalar olib berishim kerak yoki nimalar qilishim kerak bo'ladi? Birinchi ma'lumot shuni berib o'tsangiz. Tunika fon qilishingiz kerak bo'lsa, bizga murojaat qilsangiz, bizga hech narsa olib berishingiz shart emas. Xo'p, biz kelamiz, o'lchab summasini chiqarib beramiz. Ma'qul kelsa aytilgan chislada kelib, hamma narsasi o'zimizda, hattoki podmoslik, lesa, taxta, miqshuvrib, usti puli, tunkasi, materiali hamma narsasi ichida sizdan faqatgina bir mahal abet qilib bersangiz bo'ldi. Abet hammi demoqchi edim o'zi. Yo'q, endi. Xudo xohlasa abet ham o'zimizdan bo'ladi qachondir. Uningga ham kelishib berasizlar. Kelishib qo'yaramiz. Haliga bitta narsani bitta nimaga aytaman. Biznesmen akalarimiz bordi. Vaqti bo'lmaydi. Abetni ham kelishib ish qilsa bo'ladimi? Bo'ladi. Uni u darajada ham kelishsa bo'ladi. Bo'laveradi, ha. Bunaqa materialga bozorga yugurishingiz shart emas, hamma narsasi o'zimizda. Ha, hamma yo'qni olib qo'yib, pulini sanasangiz bo'ldi. Pulini sanasa bo'ldi. Xo'p, endi aka, xo'p, bitta narsa, mana ichkarisi silliq turibdi, tashqarisi haligi nima deysiz, mehnat ko'p ketdi. Endi pulini va oxirida aytib o'tamiz, video davomida, ja oxirida bas. Xo'p, mana shu oldiga boshqa narx, ichkari boshqa narx bo'ladimi, qanaqa bo'ladi? Shu to'g'risida bitta ma'lumot berib o'tsangiz aka. Tunika fonning hammasi bir xil narxda bo'ladi. Ha. Endi oddiyroq bo'ladigan bo'lsa kvadrat ozroq ketadi, figuraliroq bo'lsa kvadrat ko'proq ketadi. Buni puliga razisa qilmaydi, faqatgina kvadrat ko'proq ketadi. Ha, kvadrat. Shuning uchun birga bir ko'p ketib qolishi mumkin. Ha, demak. Xo'p, endi hozir sizlarda men tushunganim, umuman ishtimaga boshini ortmas ekan-da. To'g'ri. Bu qanaqa model, bu qanaqa dizayn, mana shuncha ma'lumot bering mana shu to'g'risida. Bu dizayn Alcafon figuradan olingan, high-tech figurada. Pulni, pulni, ha, mana roverlari Alcafondan. Ha, ha, ha. Tunkadan emas. Ha, ha, ha. Keyin bundan tashqari videoda boshida aytib o'tdim, ana uyda ichiga gilsagardon qilaman deganlarga. Hop, bu hali oddiy usul degan ekan, tekis formasi. To'g'ri. Endi buni gulligi zo'r oliy, ne ham bichini xohlagan nimasini deydi, ramkasini chiqarib berinsa qilib berasizmi? Qilib beramiz. Jamiyki qanaqangi figura bo'ladigan bo'lsa, hammasini qilib beramiz, xohlasa. Uni ham iloji bor. Iloji bor. Ha, bu gipsagardon. Yana nimalar bor? Gipsagardon, bu tunika fondan tashqari yana nimalar qilib beradi? Gipsagardon, dekor, tunika fon, siding,
Hamasını. MDF hamasını qilib beramiz do'x xolos. Hamasini iloji bor. Hamasini iloji bor. Xo'p, endi aka, endi o'zlaring olishlaring shartmi yo'q? O'zimiz olib kelib beramiz desa unda qanaqa kelishinglar? Unaqa ham kelishlari, faqat mehnatiga pul berishadi bizdan. Uy egasiga bonus, mana lesa, taxta hamma narsalarimiz bonus qilib uy egasiga o'birib yonimizdan qilib beramiz. Unaqa arendaga olib o'tirishlari shart emas. O'zingiz demak, lesani o'zingiz olib kelib qo'yib turib, keyin oxirida olib ketasiz. Olib ketamiz, ha. Hattoki yo'l kirasiz ham ichida. Xo'p, endi xizmatlarning qatkachur. Odamlar xizmatlar hozircha vodiy bo'ylab. Hozircha vodiy bo'ylab. Hozircha vodiy bo'ylab. Keyin-keyin sekin-sekin O'zbekiston bo'ylab qilamiz. O'zbekiston, yo, endi O'zbekistondan biz hamma joydan ko'rishadi aka. Xo'p. Premyerna deyli Surxondaryodan telefon qilishdi aka. Unga kelishsa bo'ladimi? Kelishsa bo'ladi. Faqat summasi boshqacharoq bo'ladi vodiyga qaraganda. Sal qimmatroq bo'ladi. Bizni borishimiz bir kun vaqt ketadi, yo'l kira. O'sha vaqt ketishi to'g'ri. Vaqt ketishini hisobga olgan holda. Men hisobga olmayapman. Bitta narsani to'g'ri tushunasizlar. Bir kun yo'l bo'ladi, borib joylash bo'ladi, 2 kun patchida qiladi. Materialni olib borishimiz kerak. Yana materialni olib borish, olib kelish, xullas uzoqqa 4 kun vaqt yutasizlar. O'shani hisobiga vodiyda yarim kunda olib borib o'rnatib qo'yasiz. 4 kunga yutasiz. Endi aka o'shancha naqdicha boshqacha summa bo'lar ekan. Aka yana bitta qiziqarli savolim bor-da shu orada. Xo'p, men ko'p ustalarni kuzatganman. Bu yerda ha deb tepani patologiyaga ko'rsatyapti. Siz stanoylaringizni olib kelib olsa, mana 3 xil stanoy. Bu nima foydasi borki, boshqa ustalarga qaraganda men keyin yana bitta narsani ko'p ko'rganman. Boshqa ustalar endi hamma ham yomonlamaylik, biz yomonlashga kirib qolmasin. Avvalambor qilganda albatta choklar ochilib qoladi. Deng? Bu chok ochilib qolishi sababi nima? Chok ochilib qolishining sababi ko'p ustalar sexlarida egib, o'zlarining sexlarida egib, uy egasiga xonadonga olib kelib, keyin qotirishadi. Kasoylari bor, ko'slari bor, kelsa-yu kelmasa qotirishadi. Biz mana biramas 3 ta stanogimiz turibdi. 3 ta mana bittasi, 2 tasi, ana 3-chi stanoyimiz. Shu yerga olib kelib, razmiriga millisigacha qo'yib, choklarni cho'tkilab, xudoholisa qotiramiz. A, demak, hali zazorlar nimalar bo'lmaydi. O'zi chetda olib kelasizlar, stanoylarni qirqasizlar, razmeri millimetr millimetrga, hattoki bunaqa ditsi santimetr deydimi, o'shnaqalargacha to'g'rilab berishar ekan. Keyin aka, yana o'zimga qiziqarli savolda, xo'p Maşı tünike fondu, kraskası, garantiyası kanaka buladı ki? Kraskası kemide 20 yılge garantiye verilgen, kemide. Kemide? Kemide. Kemide 20 yıl şu garantiye verildi. Doğru. Üstteki yani bir tane sana şu arada ben soru oldu. Bana misal ki, ben uykunu yapma, ne indi maşı sizler çakırdım. Hop. Ben ne madem okçuman bu yapım bilen, ben sizi çakırdım. Hop, joydir, razmeriye pül tolayım ama bir de savalım. Kengisi, Yo bo'lmasa siz ketgan materialingizga pul to'layman. Qanaqa hisoblanadi bu kvadrati? Bizda ko'p joyda tushunmovchilik bo'ladi. Qayerda tushunmovchilik bo'ladi aka? Aslan uy egasi joy razmeriga pul to'layman deb o'yladi. Lekin biz ketgan materialga pul olamiz. U qatida farqi bo'ladi. Misol uchun mana mana shu o'zida 4 rad karnizimiz turibdi. Mana shu burcha. 4 rad. 4 rad karnizimiz o'zi 21 sentdan. Bu egilishi, bukilishi bo'lib hamma ketgan materialga pul olamiz. Rasxod ko'payadi. Rasot ko'payadi. Odamlar o'sha joyda tushunmovchilik bo'ladi. A uy egasi rasm ko'rsatadi, rasmda u rasxodli rasm bo'ladi, figurali. A biz o'sha ishga chiqarib bersak, u rasxod ko'payib ketadi. Oxirida summa to'g'ri kelmaydi. Chunki uni hisobga tushunmay qoladi. Ha, hisobga tushmay qolishi mumkin. A demak, bitta joyga yaxshilab ahamiyat berib olar mana ichi bo'lsa, mana premyerni ichi bo'lsa, haqiqatda u kvadratga ketaveradi. Bitta list ketyapti hisobda. Endi mana burchagida 3-ta 4-ta list ketganini hisobiga, o'sha karnizlari, rasotlar ko'payib ketganiga bu summasi ichi oshib qolsa, keyin o'sha oxirida tushunmovchilik bo'lib qolyapti. To'g'ri. Zo'r mana. Eng asosiysi, hop, uy egasi misol uchun 100 kvadrat tunka olib kelgan bo'lsa, hattoki 2 kvadrat o'tib qolgan bo'lsa ham biz qaytarib olib ketamiz. Uy egasi ziyon qilmaydi. Ishlaganiga pul to'lashadi. Oo, ashu joyini endi oxirida aytaman deb turdim. Mana men qanday qilib tushuntirib bersam, materialda listda olib turib Ali nima desa 10 kvadrat yo 100 kvadrat sizda qolib ketmas ekan. To'g'ri. Umumali nima desa chiqindi bo'lmasa ekan. Chiqindi bo'lmaydi. Siz qilgan mehnatingizga olib ketar ekansiz. Voy, vashi zo'r. Ortib qolganini biz o'zimiz qaytarib olib ketamiz. Vashi zo'r. Uy egasi hech qanaqa ziyon ko'rmaydi. Menga hozir ashu gapingiz to'g'risi hammasidan ham ashu oxirgi gapingiz yoqdi, to'g'risini aytsam. Akalar, yaxshilab ahamiyat beringlar. Ali misol bir xilga endi hamma joyda 5 xil baravar emas. Buni nimaga aytyapman?
Şunaqa ustalarni men tanimayman, bittalar aytish bo'lmaydi. Nima demoqchiman? Pulni hali o'zining kvadratini bilmaydi-yu, masalan, taxminan mana shu yerda bir 100 kvadrat, u bo'lsa 110, 150 kvadratga olib keling deydi, doppil olib keladi, ishni qilib, uni pulingiz olib qochadi. Hali 40, 30 kvadrat o'ziga qolib ketadi. Bularda unaqa bo'lmasa kerak. To'g'ri, ishlaganiga pul to'lashadi. Endi aka, hammasidan ham narx-navosini endi aytib o'tinglar, aka, endi shuncha nima qilib video qildik. Narx-navosi vodiyda o'zingiz kelib qilib berishingiz necha puldan tushyapti? Mash Namanganda hozirgi kunda 125 ming so'mdan 140 ming so'mgacha bo'libdi. Ha. Endi bu stenasiga qarab, joyiga ham, razmeriga qarab, figurasiga, uy shakliga qarab. Uyga kelib o'z narxini chiqarib berasiz. Munchadan ketadi, bunaqa bo'ladi deb. Endi ba'zilar 04 tunkadan qalinlikdagi tunkadan qildirishi mumkin. Ba'zilar 37 dan, ba'zilar 35 dan hammani. Stenasiga qarab narxi o'zgaradi. To'g'ri. Ha, rasodiga qarab, demak, narxi o'zgaradi. Qalin parishiga qarab. 125 ming so'mdan 140 ming so'mgacha. 140 ming so'mgacha. Hamma narsasi ichida mehnati ham qilib bitqizib beramiz. Dahshat, zo'r aka, menga ma'qul keldi. Endi voxiga bo'lsa aka, endi taxminan qanchacha qo'shilib qoladi bir kvadrat? Endi voxiga bo'lsa 5 ming, 10 ming razisi qilishi mumkin. Endi patalib 30 minggacha o'rta. To'g'ri, endi biz mehnatimizga qo'shmaymiz, biz rasodimizga qo'shamiz. Demak, mana bu yerda bitta narsani kelishib olaylik. Bizda butun O'zbekiston ko'radi-da. Boshqa joyga chaqirsa, siz o'sha mana shu Namangan narxida o'sha 125 mingdan 140 minggacha yasab berasiz. Rasxotim, yo'l kira, tunuka, bu narsalarni olib borib olgan narsalaringizga, o'sha ketgan patsiyent kullaringizga o'zlari qo'shib berishadi. To'g'ri. Ashindan erkakcha bo'ladi. Bo'laveradimi? Hech kim ziyon qilmaydi. Hech kim ziyon qilmaydi. Hali haqiqiy nima deydi? Erkakcha bozor bo'lyapti, hali sov savdo bo'lyapti. Zo'r, mana akalar, shu joyda yana bitta narsani aytib o'taylik. Xonani ichiga gipsagarda mana shunaqa haligi oddiy fasoni nech pulga tushyapti? Gulli fasoni nech puldan tushyapti hali kvadratda? Qanaqa bo'ladi u? Gipsagartonni figurasiga qarab 20 ming so'mdan 50 ming so'mgacha qo'qib yuribdi. Mana shularda? Mehnati, ha. Demak 20 ming so'mdan 50 minggacha. Buni nima farqi? Aka, farqi nimada bo'ladi? Farqi figurasida-da. Endi kimdir gulli narsani xohlaydi, kimdir oddiy high-tech narsalarni xohlaydi o'zi. Hali bu kurushina bo'lmaydi, o'zi bu ditski, spalni. Ditski. Ditskiga xohlasi bilan o'zlarining ideyalari bor. Mana yerga bir multik nimalardan qilishadi. Bu osmonlarni chiroyli quyoshladi. To'g'ri. Kamalaydi. Mana chekkalari dekorativni bir chiroq deymizmi? Ha, figura bo'ladi mana mana. Ichidan burchaklardan chiroq yonib turadi. Xohlasi chiroq. O'zlarining chiroq tashlab ketishdi. Chiroqli bir ideyalari bor. Ha, o'zlarining xohlasi. U malyarcha bilan, malyarka usta bilan maslahatlashib bitqizishaveradi. Ha, zo'r. Bizga shunday shaklini ko'rsatishsa bo'ldi, biz o'sha shaklni chiqarib beramiz. Ha, ha. Kimdir gulli xohlaydi, kimdir oddiyroq, kimdir high-tech. Aka, to'g'ri, hammani didi bu har xil. Hammani didi har xil. To'ppa-to'g'ri unga qo'shilaman. Zo'r mashi. Demak, bu hozir kvadratiga 25 mingdan 50 minggacha tushyapti, to'g'ri? To'g'ri, 20 mingdan 50 minggacha. Ha, 20 mingdan. Uzr so'raymiz. Yana bitta savolim bor aka shu joyda. Qarab turing aka. Mana shu figura uyda egasiga yo'q-da aka. Bundan boshqacha figuralaringiz bormi? Rasmlari bormi? Tashlab berasiz. Rasmlari bor, xudo xohlasa hali montajda qo'shib yuboramiz. Bundan boshqa ranglari ham bu eng asosiysi rangi narxiga raisi qilmaydi. Kimni qanaqa xohlagan rangi bo'lsa, ko'k, qizil farqi yo'q. Farqi yo'q. Kimdir qaymoq xohlaydi, kimdir shokolad rangi xohlaydi, kimdir mokriy xohlaydi hozirgi kunlarda. Kimni qanaqa didiga qarab qilib beraveramiz. Rangiga raisi qilmaydi puli. Rangiga umuman raisasi yo'q. Yo'q. Zo'r. Mana mana shu kimgadir ma'qul kelsa rangi farqi yo'q ekan. Endi mana shu hozir mana shu joyimda urishayotgan joyini, ya'ni yopishayotgan joyini ustakalarimiz ishlashyapti. Hozir bitta ikkitasini qatirib ko'rsatib berishadi. Bu gapimiz bilan nima demoqchimiz? Oxirgacha shunaqa bekib chiroyli fason bo'ladi. Men o'zlarini iltimos qildim. O'zi inningga video qilaylik deyishdi. Yo'q aka dedim. Shu tabiiy ishlayotgan jarayonni olaylik, odamlardan ko'rsin va to'liq video bo'ladi dedim. To'g'ri. Shuning uchun bo'ldi gap yo'q deb mana shu kuni videoga olyapmiz. Qo'limizdan kelgancha ma'lumot beryapmiz. Kimlardir uy qurayotgan bo'lsa, yo'qsa qurilish qilmoqchi bo'lsa, albatta do'stlaringa podlissa qilinglar. Necha bo'lsa o'zlarining uy qurmagan taqdirlarida ham sahobi borib turadi. O'sha o'rtoqlarning aytadi, o'rtoq haqiqatdan ham yaxshi, zo'r ustani menga tashlab beribsan. Alloh rozi bo'lsin deb necha bo'lsa duo qilib qo'yadi. Podlissa qilishni unutmanglar. Laykladi bosib kommentariyada yozib qoldiringlar. Mana endi do'stlar, ataylab tepaga ham chiqib bitta ko'rsatyapman. Sababini tushunib olinglar. Bitta ham osilgan, o'ynagan joyi yo'q. Hamma yo'g'i tekis. Yana bitta juda ahamiyatli ega joyi bor. Bitta ham shurib
ko'rinmaydi. Shurib shunaqa darajada bekitiladi. Umuman oqtarib topa olmaysiz. Endi hozir mana joyida, mana bunaqa joyida shuribi bor. Bu yerda ko'rinib turibdi. Bu nimaga shurib hozircha qolib ketgan degan savolga endi ashini ustiga qo'yib bering endi ashini. Mana shunday qilib u joyini ham bekitilib ketiladi. To'g'rimi aka? Endi bu taxminan qo'yyapmiz, to'g'ri tushunasizlar. Bu abraziz uchun, video uchun, lekin to'liq bitta qilib qo'yib berasizlar, to'g'rimi aka? Endi bundan tashqari ham xo'p, turing, mayli, ashyo turing. Bundan tashqari mana bunday pastlarini bunday qilib to'liq yopib berishadi. Mana ochiq joylari ham yopilib ketadi mana pasti, ana edi. Ha, hozir qani ashyo edi. Ha, reti ham qovurg'ali, no. Bu ham qovurg'ali bo'lib yopilib ketadi. Zo'r. Mana ko'rganlaringizda endi tepadan bir qator ko'rsatayotgan sababi ham tekizligiga juda ham ahamiyat berasizlar. Kimnaqa osilib ketmasligiga yaxshiroq ahamiyat berasizlar. Mana fotologiya tegizib turibman. Shu joylarga ahamiyat berasizlar. Menga yoqqan tarafini aytaymi? Akalarimizdan umuman rasot chiqmas ekan. Yaxshilab qaranglar-da, umuman shurib-murib ortiqcha rasot qilishmas ekan. Zo'ra pulingiz tejashar ekan. Menga to'g'risi yo'q-da, bir xil ustalarni ko'rasiz. Endi hadi yomonlayverma demanglar. Borini aytamiz-da. Ham yo'q shuriblar, bir narsalar uvol qilib ishlaydi. Bularda unaqasi yo'q ekan. Shu joygacha ko'rganlarga rahmat deb qolamiz. Bittadan like bosib, do'stlaringizga podlistika qilishni unutmanglar. Mana zo'r shotidan chiqib ko'rsatib beryapman.